Bilsen kim yig'laydi? 90-bob. Piyoda sayr qilishni o'rgan. 10 yilcha burun otamdan pasilka oldim. Undagi eski, titilib ketgan kitobining ichki varag'iga shunday so'zlar yozilgandi. Qadrli Robin, yaqinda men bu kitobni Bookinist do'konida ko'rib qolib, arzimagan pulga sotib oldim. Ammo bu kitobning menga keltirgan nafa oltindan ham qimmat. U menga ta'riflab bo'lmas darajada yoqdi. Umid qilamanki, senga ham ma'qul bo'ladi. Otang. 1946-yil chop etilgan Qanday qilib hayotda ko'p narsaga erishish mumkin deb nomlangan bu kitob dar haqiqat mening o'z-o'zini kamolotga yetkazish va turmush donishmandliklariga bag'ishlangan kutubxonamning durdonasiga aylandi. O'tgan yillar mobaynida kitobda keltirilgan kichik maqolalarni va hayotni takomillashtirishning turli masalalariga tegishli hikoyatlarni, ular misol uchun uyg'on va yasha, uzoq umr ko'rish bo'yicha topshiriqlar, sutkaning 24 soatini qanday yashab o'tkazish kerak deb nomlanardi. O'zim uchun katta foyda olgan holda qayta-qayta o'qib chiqdim. Chindan ham bebaho tuhfa. Yaqinda bu kitobni yana qo'limga oldim va turli boblarini varaqlab chiqayotib, qanday qilib piyoda sayr qilish kerak degan bandida to'xtaldim. Unda muallif Alan Devo piyoda yurishdan qay tarzda maksimum foyda va huzur olish mumkinligi haqidagi mulohazalar bilan o'rtoqlashadi. Birinchidan, deya maslahat beradi u. Hech qachon aniq maqsad bilan sayr qilish kerak emas. Belgilangan manzilga aslo shoshish kerak emas. Sayr quvonchidan rohatlanish lozim. Ikkinchidan, sayrga chiqqanda o'z tashvish va xavotirlaringizni unuting. Ularni uyda qoldirish lozim. Aks holda, sayr oxiriga qadar ular ongingizdan yanada chuqurroq joy egallaydi. Nihoyat, uchinchidan, voqelikni to'liq anglab yetish kerak. Butun e'tiboringizni tabiat manzaralari, hid tovushlarga qarating. Daraxtlardagi barglarning shakllarini o'rganing. Bulutlar chiroyini kuzating. Gullar bo'yiga to'ying. Yakunda Alan Devo yozadi. Insonda dunyo bilan yakkama-yakka qolish, unga razm solish, uni his etish imkoniyati bo'lgani bois, aslini olganda butun olam unchalik ham murakkab emas. Dunyo bilan aynan shunday tanishuv, bolaligingizda his etgan shavqli hayrat va sehrli baxt og'ushiga qaytish, mana piyoda sayr qilishdan asl maqsad nimadan iborat?